Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Baliqchilik iqtisodiyot fanidan keyingi mavzu darsimizda davom etkazamiz. Bugungi darsimiz Respublika agrosanoat majmuasining mohiyati, tarkibi va vazifalari. Bekonni uch narsa millatni buyuk va saxovatli qiladi: hosildor yer, rivojlangan sanoat hamda odamlar va tovarlarning harakati yengillashtiradi degan gapini ushbu mavzumizga mos keladi deb oldik. Sababi millatni buyuk qilish uchun saxovatli insonlar kerak. Bu saxovatli insonlar qachon paydo bo'ladi? Hosildor yerdan ko'proq boylik olayotgan insonlar. Rivojlangan sanoatni rivojlangan turlarini o'z mamlakatiga, o'z davlatiga olib kirib, uni rivojlanishga o'z hissasini qo'shganlar va tovarlarni tezkor harakati boshqa millat, boshqa dunyoga ham, boshqa davlatlarga ham tanitish harakatida bo'lgan saxovatli insonlar orqali olib boriladi. Bugungi rejamiz 4 ta rejani o'z ichiga oladi. Agrosanoat majmuasining mohiyati, zarurligi, maqsadi. Agrosanoat majmuasi va agrosanoat integratsiyasi o'rtasidagi umumiylik va farqlar haqida. Agrosanoat majmuasining tuzilishi, agrosanoat majmuasiga kiruvchi sohalar tarkibi haqida suhbatlashib o'tamiz. Agrosanoat majmuasining mohiyati, zarurligi va maqsadlari haqida gap yuritadigan bo'lsak, mustaqillik yillarida agrosanoat majmuasining rivojlanishiga juda ham katta e'tibor berilib kelyapti. Bu bozor iqtisodiyot sharoitida xalq xo'jaligi tarmoqlari, shu jumladan baliqchilik xo'jaliklarini ishlab chiqarishning samaradorligini ko'p jihatdan boshqa tarmoqlar ishlab chiqarish faoliyati bilan chambarchas bog'liqligi va boshqa ana shu bir qator tarmoqlarni ishlab chiqarish vositalari xomashyosi bilan ta'minlanishi va ular baliqchilikni o'z xomashyolari bilan ta'minlanishida xizmat qiladigan tarmoq uchun birlamchi qayta ishlash yoki mahsulotni iste'molchiga yetkazib berish xizmatlarini agrosanoat majmuasi o'z ichiga oladi. Baliqchilik xo'jaligi bir tomondan texnika, qishloq xo'jaligi mashinalari, yoqilg'i moylash materiallari, zararli kimyoviy vositalar, mineral o'g'itlar, qurilish materiallari, transport vositalarini yetkazib berish sanoati bilan ikkinchi tomondan esa ta'mirlovchi, saqlovchi, yetkazib beruvchi, qayta ishlovchi, xizmat qiluvchi va ishlab chiqaruvchilar bilan bog'langan. O'z-o'zidan agrosanoat majmuasining rivojlanishida rivojlanishi baliqchilik tarmog'ini ham rivojlanishiga o'z hissasini qo'shadi. Bu bundan tashqari baliqchilik xo'jalik mahsulotlarini xomashyo sifatida foydalanuvchi sanoatni oziq-ovqat, yengil qayta ishlash kabi tarmoqlari bilan mustahkam aloqada qoladi. Sanoat va qishloq xo'jalik tarmoqlari o'rtasida bunday aloqadorlik ular bazasidagi organik jihatdan aloqadorlik bo'lgan va yagona pravat maqsad qiladigan agrosanoat majmuasi hisoblanadi va agrosanoat majmuasining shakllanishiga o'z ta'sirini o'tkazib boradi. Shunday qilib, agrosanoat majmuasi nima degan savolga agrosanoat majmuasi baliqchilik xo'jaliklarini rivojlantirish bilan birgalikda ishlab chiqarishga xizmat qiluvchi va baliqchilik xo'jalik mahsulotlarini iste'molchiga yetkazib beruvchi va yetkazib berish bilan bog'liq xalq xo'jaligi tarmoqlarining to'plamidan iboratdir. Uning faoliyati minimal xarajatlar hisobiga, ya'ni eng kam xarajatlar hisobiga aholini oziq-ovqat mahsulotlari va sanoat xomashyosiga bo'lgan talabini to'laroq qondirishga qaratilgan. Agrosanoat majmuasining asosiy ijtimoiy iqtisodiy maqsadi quyidagilardan iborat. Ya'ni birinchi maqsadi mamlakatni oziq-ovqat muammosini hal qilish va unga bo'lgan iste'molni ilmiy asoslangan me'yorlarga yaqinlashtirish. Ya'ni biz shu fanni boshlaganimizdan beri aytayapmiz, aholini go'sht va go'sht mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojini qondirish ana shu jihatdan oziq-ovqat xavfsizligini ham inobatga olgan holatda oziq-ovqat muammosini hal qilishga qaratilgan chora-tadbirlarning biridir. Aholini baliqchilik xo'jalik xomashyosidan tayyorlanadigan oziq-ovqat bo'lmagan tovarlarga bo'lgan talabini ham qondirish. Ya'ni tayyor qovurilgan, pishirilgan baliqlardan tashqari dudlangan yoki sanoat usulida qayta ishlangan baliqlarga bo'lgan ehtiyoji bilan ham qondirishdan iborat. Agrosanoat majmuasi korxonalarni rivojlantirishning intensiv shaklda o'tkazish, shu asosda pravat mahsulot ishlab chiqarishni o'sishini ta'minlash. Ya'ni agrosanoat majmuasi mavjud bo'lmasa nima bo'ladi degan savolga tasavvur qiling, baliqni yetishtirasiz, uni qayta ishlash va boshqalarini
boshqa-boshqa sohalar deb oladigan bo'lsak, bu juda ham muammolarni ko'pligiga olib keladi. Agar sanoat majmuasi esa, ya'ni qishloq xo'jaligida yetishtirilgan mahsulotlarni qayta ishlab, xaridorga yetkazib bo'lgungacha bo'lgan davrni o'z ichiga olar ekan, bu privat mahsulot ishlab chiqarishni o'stirishni ta'minlab beradi. Barcha tarmoq korxonalarida mavjud resurslar potensialidan foydalanishni yaxshilash shu asosda ishlab chiqarish samaradorligini oshirib boradi. Ya'ni barcha tarmoqlar, agar sanoat majmuasidagi barcha tarmoqlar bir-biri bilan uzviy bog'langanligini bayda ham ko'rishimiz mumkin. Tashqi savdo obaroti strukturasini oziq-ovqat mahsulotlarini ko'proq chetga chiqarish hisobiga o'zlashtirish kerak. Biz birinchi darsda sizlarga aytib o'tdim, Koreya dunyoning bir qator davlatlariga o'zini baliq mahsulotlarini yetkazib berish bilan, eksport qilish bilan dunyoda dong taratgan yoki Yaponiya yoki Xitoylarni olishimiz mumkin. Biz O'zbekistonda ham kelajakda xuddi shunday baliq eksportini yo'lga qo'yish ishlari olib borilmoqda. Agar sanoat majmuasi tarmoqlari o'rtasida ishlab chiqarish va iqtisodiy aloqalarni davom etkazadigan bo'lsak, agar sanoat ishlab chiqarishni 5 ta o'zaro aloqador bo'lgan bosqichlar belgilanadi. Bu birinchisi, agar sanoat majmuasining barcha tizimi ishlab chiqarish vositalari va ishlab chiqarish, ya'ni o'zini O'zbekiston Respublikasida Toshkent traktor zavodi qishloq xo'jaligiga ishlab chiqarish vositalarini yetkazib beradi, ya'ni texnikalarni yetkazib beradi. Shu jihatdan ko'radigan bo'lsak, qishloq xo'jalik xomashyosini tayyorlaydigan iste'mol buyumlarini ishlab chiqarish, ya'ni qafaslar, o'sha baliqchilik xo'jaliklarida qafas usulida baqqanimizda qafaslarimizni yetkazib berilishi yoki kema sozlarimiz tomonidan qayiqlarimizni yetkazib berishi bu sohani rivojlanishiga o'z hissasini qo'shadi. Tezkor ishlab chiqarishning barcha bosqichlarida ishlab chiqarish texnikaviy va texnologik xizmat ko'rsatish. Ya'ni texnikaviy eng zamonaviy texnikalardan foydalangan holatda xizmat ko'rsatish ham bu yaxshi jarayonlarning bir ko'rinishidir. Qishloq xo'jaligini ishlab chiqarilishi, ya'ni qishloq xo'jalik mahsulotlarini ishlab chiqarishdagi eng zamonaviy bugungi kunda eng xaridorgir bo'lgan mahsulotlarni yetkazib berish, bir paytlar faqatgina paxta, faqatgina bug'doy yetishtiradigan O'zbekiston bugungi kunda o'zining meva sabzavoti bilan ham dunyoda dong taratayotganligini ko'rishimiz mumkin. Uzumchilik sohasida 80%, baliqchilik sohasida 20% chetga eksportni boshlaganligi bu ham juda ham yaxshi ko'rsatkichlardan bir ko'rinishdir. Privat mahsulotni sotish, ya'ni oxirgi maqsadimiz ana shu yetishtirgan baliqchilik xo'jaligida yetishtirgan mahsulotlarimizni sotishdan iboratdir. Ko'p tarmoqli ishlab chiqarish tizimining samarali faoliyati asosida quyidagi 2 omilga bog'liq, ya'ni resurslar bo'yicha hamda oladigan narsamiz bu privat maqsad qilib qo'yilgan har bir ZVNO faoliyati. Ya'ni resurslar bo'yicha biz nimani ko'rishimiz mumkin? Ko'p tarmoqli ishlab chiqarish tizimini rivojlantirishda resurslarni rivojlanish sur'ati bo'yicha, mahsulotlar ishlab chiqarishni hajmi bo'yicha tarmoqni muvofiqlashtirish, ya'ni mos kelishi. Ya'ni resursimiz bor. Eng yaxshi bugungi kundagi talabgor bo'lgan baliq turlaridan mahsulotimiz bor va ularni boshqa tarmoqlarga yetkazib berishni ham bir-biriga moslashtirib olishimiz kerak. Privat natijani maqsad qilib qo'yganda har bir ZVNO faoliyatiga juda ham katta e'tibor berishimiz kerak. Ya'ni privat maqsad aytayapmiz, biz mamlakat aholisini oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojini ta'minlash. Ana shu ta'minlashda har bir og'ali mahsulotni ishlab chiqarish hajmi, shu mahsulotni iste'mol qiluvchi ZVNOning talabi aniqlanadi va bu bosqich butun bir kompleksni rivojlantirishga zaruriy proporsionalligi va bir tekisligini ta'minlashi lozim bo'ladi. Ikkinchi savolimiz, agro sanoat majmuasi va agro sanoat integratsiyasi o'rtasidagi umumiylik va farqlar. Birinchi, agro sanoat majmuasi va agro sanoat integratsiyasi haqida umumiylikdan ko'rib o'tamiz. Ularning tarkibi bir xil, ya'ni ular qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtiradi va iste'molchilarga yetkazib berish uchun xizmat qiladi. Ikkalasi ham ishtirok etuvchi bir xil tarmoq o'rtasidagi iqtisodiy munosabatlarni aks ettiradi. Ikkalasi ham ijtimoiy iqtisodiy kategoriyada, ya'ni agar sanoat majmuasi, agar sanoat integratsiyasining umumiyligi bir ko'rinishda ko'rishimiz mumkin bo'lgan uchala holatda yaqqol ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ularni farqlarini ko'radigan bo'lsak, agar sanoat majmuasida real iqtisodiy kategoriya emas, xo'jalik yuritishning shakllariga aylana olmaydi, ya'ni
Real vaqtni aniq agrosanoat majmuasida ko'ra olmaymiz, lekin agrosanoat integratsiyasida esa real iqtisodiy kategoriya hisoblanib, ma'muriy boshqarish organ sifatida tarkib topadi, ya'ni boshqaruvchi hisobida tarkib topadi. Agrosanoat majmuasida hududiy shaxs maqomiga ega emas, lekin agrosanoat integratsiyasi turli shakllardan tarkib topgan va hududiy shaxslar maqomiga ega bo'lgan xo'jalik yurituvchi shakldir. Agrosanoat majmuasining tuzilishi 4 sohadan iborat, ya'ni agrosanoat majmuasining birinchi sohasi bu qishloq xo'jaligiga ishlab chiqarish vositalarini yetkazib beruvchi sanoat tarmoqlari va ularga texnik xizmat ko'rsatuvchi tarmoqlar kiradi. Ikkinchi juda ham katta tarmog'i bu qishloq xo'jaligi tarmog'i, uchinchi tarmog'i bu qishloq xo'jaligi mahsulotlarni iste'molchilarga yetkazib beruvchi tarmoqlar, qayta ishlash, tayyorlash, saqlash, tashib berish, sotish, yetkazib berish xizmatlaridir. 4-in sohamiz bozor infratuzilmasi tizimiga tegishli tarmoqlar. Bu soha bo'yicha iqtisodiyotni turli fikrlar mavjud, ya'ni infratuzilma bu quyi struktura, eng oxiri mahsulot ishlab chiqarilib bo'lgandan keyin iste'molchiga yetkazib beradigan struktura va ana shu shart-sharoitlarni yetkazib berish kerak bo'ladi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, agrosanoat majmuasining tuzilishi bu agrosanoat majmuasining negizida qishloq xo'jaligini tashkil etishdan iboratdir. Agrosanoat majmuasiga kiruvchi soha tarkiblari bilan tanishib chiqamiz. Ya'ni yuqorida aytib o'tdik, agrosanoat majmuasi o'z ichiga 4 sohani qamrab oladi. Birinchi sohani aytdik biz qishloq xo'jaligini ta'minlaydigan sanoat tarmoqlari, shuningdek yengil, oziq-ovqat va ishlab chiqarish vositalarini tayyorlash tizimlari kiradi. Keyingisiga sanoat tarmoqlari ishlab chiqarish jarayon resurslar bilan ta'minlaydigan qishloq xo'jaligini sanoatlashtirish uchun tayyorlovchi tizim, qayta ishlovchi sanoatda texnika va texnologiya taraqqiyoti uchun baza yaratiladi. Bunda tashqari sanoat tarmoqlari hamda qishloq xo'jalik tarmoqlari mahsulotlarini ishlab chiqarishning davriyligi hisobga olinadi va ana shu davrda ta'minlay olinish holatlari ko'zda tutiladi. Qishloq xo'jaligiga xizmat qiluvchi ko'p vazifalarni o'z ichiga oladi agrosanoat majmuasi. Birinchi soha ishlab chiqarish vositalari va xizmat ko'rsatish, ya'ni birinchi sohani ichiga kirib ketadigan qishloq xo'jalik texnikasi va mashinalar. Tasavvur qiling, qishloq xo'jaligida texnika va mashinalar bo'lmasa, texnikasi bor, lopatkamiz bor, yerni qayta ishlaymiz. Baliq, tabiiy holatdagi baliq hovuzimiz bor, unda qarmoqlarda baliq ovlashimiz. Lekin mashinalarsiz ularni tasavvur qila olmaymiz. Mashinalarning qanchalik rivojlanganligi bizni ish sur'atimizni yuqori darajaga olib boradi. O'g'itlar, o'simliklarni himoya qilish vositalari, chorva oziqalar, mikrobiologik qo'shimchalarni yetkazib berish. Qurilish materiallari, asbob-uskunalar, agroservis xizmati, texnik xizmat ko'rsatish, sanoat resurslarini ta'minoti birinchi sohani rivojlanishiga o'z hissasini qo'shadi. Shu asosda mamlakat ishlab chiqaruvchi kuchlarini sifat jihatdan qayta qurish va ishlab chiqarish munosabatlarini takomillashtirishda, ularni rivojlantirishda amalga oshirish mumkin bo'ladi. Agrosanoat majmuasining ikkinchi sohasi, yuqorida aytdik, qishloq xo'jalik sohasi deb, dehqonchilik, chorvachilik, boshqa yordamchi ishlab chiqarishni o'z ichiga oluvchi bevosita qishloq xo'jaligi ana shu agrosanoat majmuasining ikkinchi sohalaridan biridir. Agrosanoat majmuasida sizlar bilan bizga yaxshi ma'lumki, dehqonchilikdagi bugungi o'zgarishlar, dehqonchilikdagi bugungi institutimiz faoliyatida olib borilayotgan, olimlar tomonidan olib borilayotgan yangi tajribalar bu qishloq xo'jaligining rivojlanishiga o'zining yana ham katta hissasini qo'shadi. Chorvachilik sohasida ham bugungi kunda institutimiz qoshida tashkil etilgan chorvachilik firmasiga borib ko'radigan bo'lsalaringiz, ularning eng zamonaviy rivojlangan etapda tashkil etilganligi ham bu sohaning rivojlanishiga asosiy o'z hissasini qo'shib boradi. Ikkinchi sohadagi asosiy jihatni belgilab o'tamiz. Bu qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirish hamda qishloq xo'jalik xomashyosini tayyorlash bu sohaning asosiy vazifalaridan biridir. Agrosanoat majmuasining uchinchi sohasi bu paxta mahsulotlari, don mahsulotlari, meliorasiya, suv xo'jalik korxonalari, tashkilotlari, baliq xo'jaliklari, o'rmon xo'jaliklari va matlubat jamiyatlari kiradi. Bu jamiyatlarda yaratilgan mahsulotlar 4-chi sohaga qayta ishlash sohasiga o'tadi. Bunda ko'rishimiz mumkinki, qishloq xo'jalik mahsulotlarini iste'molchiga yetkazib berish qanday ekanligini ko'rib o'tishimiz mumkin.
mahsulotni qayta ishlash, tayyorlash, saqlash, tashib berish hamda mahsulotni sotuvga chiqarish. Tasavvur qilib ko'ramiz, mahsulotimizni qayta ishlaydigan mahsulotimiz biz hovuzdan, yaxshi bilasizlar, bir hovuzdan bir marta baliq ovlab olinganda bu hovuzga ovlab olingan chavoq baliqlar qayta tashlanmaydi. Qayta tashlansa bu kasallik ko'payishiga sababchi bo'ladi. Ana shu chavoq baliqlarimizni biz baliqchilik xo'jaligining yonida qurgan baliqni qayta ishlash sexida qayta ishlaydigan bo'lsak, dudlangan chavoq baliqlar yoki maktab o'quvchilari uchun tayyor fast foodlarni o'rniga tayyor iste'molga yaroqli 6 oyga muddatgacha yetadigan bo'lgan qadoqlangan baliq konservalarimizni tasavvur qilib ko'ring. Ana mahsulotimiz qayta ishlandi, konservaladik, bolajonlar uchun ochishga qulay bo'ladigan usulda tayyorladik. Tayyorlash jarayonida uni saqlash qoidalariga bolajonlarimiz rioya etadigan holatga olib keldik. Yoki Mudofaa vazirligiga bu qayta ishlangan baliqlarimizni beradigan bo'lsak, Mudofaa vazirligida yaxshi bilasizlar, go'sht va go'sht mahsulotlariga bo'lgan ehtiyoj juda ham yuqori joy. Ana shu joyda xizmatchilarni tayyor mahsulotni olib yurishi yoki o'rmonchilik xo'jaliklariga yoki boshqa xo'jalik subyektlariga buni yetkazib berishni qayta ishlashni yo'lga qo'yishimiz yaxshi bo'ladi. Tayyorlash jarayoni bu yuqorida aytib o'tdik, o'zimizdan olingan tayyor chavoq baliqlardan hamda o'zimizda yetishtirilgan dehqonchilik qizil loviya, qizilchamiz, pomidor, bolgarskiylardan tashkil topgan holatda tayyorlanadi va bu tayyorlanish jihati juda ham oddiy bo'lganligi uchun bizga sifatli tabiiy holatdagi mahsulot yetkazib beriladi. Saqlash ham tabiiy mahsulotda, yaxshi bilasizlar, saqlash jarayonida baliqni plastmassa idishlarda saqlaydigan bo'lsak, 3 oy tunika idishlarda, ya'ni maxsus tayyorlangan idishlarda saqlaydigan bo'lsak, 1 yillik 6 oydan 1 yilgacha mahsulotlarni saqlashimiz mumkin. Tashib berish xizmati bu ana shu ishlab chiqaruvchini yetkazib bera olish imkoniyatini o'z ichiga oladi. Mahsulotni sotishda biz yuqorida aytib o'tdik, Xalq ta'limi vazirligi bilan, Mudofaa vazirligi bilan va boshqa vazirliklar bilan kelishilgan holatda yetkazib berish imkoniyatiga ega bo'lamiz. 4-chi sohamiz bozor infrastrukturasi, ya'ni bozor infratuzilmasi. Bozor infratuzilmasi o'z ichiga 5 ta infratuzilmani oladi. Ishlab chiqarish infratuzilmasi, ya'ni siz bilan biz bugun baliq ishlab chiqardik. Savdo sotiq infratuzilmasi, biz marketing shunoslar bilan kelishib, marketingchilar bilan kelishib, baliqimizni savdo sotiqqa chiqardik. Moliya kredit infratuzilmasi, banklarimiz, banklardan biz oladigan kreditlarimiz, banklar bilan bo'ladigan muomalalarimizni o'z ichiga oladi. Axborot infratuzilmasi, yaxshi bilasizlar, har qanday tarmoqni rivojlanishida bu eng birinchi navbatdagi axborot infratuzilmasi yaxshi rivojlangan bo'lishi kerak. Ana shu axborotni har bir rahbar o'zi hazm qila olsa, ana shu eng yangi axborotga o'zi harakat qila oladigan bo'lsa, bu infratuzilma juda ham tez rivojlanadi. Ijtimoiy infratuzilma, demak, ishchi xodim bo'ladimi, iste'molchi bo'ladimi, ularga keng yaratib berilayotgan imkoniyatlarning bir ko'rinishidir. Agrosanoat majmuasi tarkibidagi tarmoqlarning o'rtasidagi munosabatlari, agrosanoat majmuasi maqsadidan kelib chiqqan holatda agrosanoat majmuasi tarkibiga kiruvchi tarmoqlar o'zaro bog'lovchi asosiy bosqichlardan iborat. Ular ishlab chiqarish vositalarini ishlab chiqarish bilan, qishloq xo'jalik mahsulotlarini ishlab chiqarish bilan, ishlab chiqarish jarayonida texnik texnologik xizmatlarni amalga oshirish bilan, qishloq xo'jalik mahsulotlarini oziq-ovqat hamda iste'mol tovarlarini ishlab chiqarish bilan, oziq-ovqat hamda iste'mol tovarlarini yetkazib berish bilan shug'ullanadi. Agrosanoat majmuasini bo'g'inlari haqida gaplashib o'tamiz bugungi darsimiz so'ngida. Agrosanoat majmuasining bo'g'inlari, agrosanoat majmuasini ishlab chiqarish vositalarini ishlab chiqaruvchi tarmoqlari, ya'ni qishloq xo'jalik mashinalari, kimyoviy ishlab chiqarish vositalari va boshqalarni ko'rishingiz mumkin. Qishloq xo'jaligida yuqorida ham aytib o'tdik, dehqonchilik, chorvachilik, bog'dorchilik tarmog'iga bo'linadi va bular o'z-o'zidan shularga xizmat ko'rsatuvchi qurilish, ta'mirlash, servis xizmatlari va boshqalarini o'z ichiga olib ketadi. Qishloq xo'jalik tarmoqlari xizmat ko'rsatuvchi tarmoqlar texnika ta'minoti, ta'mirlash, irrigatsiya va meliorasiya, kimyo xizmatlari, veterinariya, biologiya xizmatlarini kiritishimiz mumkin. Qishloq xo'jalik mahsulotlarini qayta ishlovchi, saqlovchi tarmoqlarga paxta sanoati, don sanoati yoki oziq-ovqat sanoati va boshqalarini kiritishimiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Bugungi ma'ruzamiz tugadi. Savollar bo'lsa, elektron pochtaga yuborishingiz mumkin. Rahmat.